Bugün Toshkentda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev rahbarligida mamlakatimiz ichki ishlar organlari tizimidagi umumiy holat, mavjud muammolar va kamchiliklar hamda istiqboldagi vazifalarga bag'ishlangan videoselektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. Tinchlik va osoyishtalikni ta'minlash O'zbekistonda olib borilayotgan davlat siyosatining eng ustuvor yo'nalishi hisoblanadi. Mamlakatimizda O'zbek xalqiga tinchlik va omonlik kerak degan ezgu g'oya bu boradagi amaliy harakatlarimizning asosiga aylangan. Albatta, mustaqilligimizning dastlabki yillaridanoq yurtimizda xavfsizlik va barqarorlikni ta'minlash, jamoat tartibini saqlash kabi muhim vazifalarni amalga oshirishda huquq tartibot idoralari tomonidan muayyan ishlar amalga oshirib kelinmoqda. Buning amaliy natijasi sifatida xalqimiz tinch hayot kechirmoqda. Aholimiz diyorimizga kelayotgan xorijiy mehmonlar o'zlarini xavf-xatarsiz, emin-erkin his etmoqdalar. Biroq bugun dunyoning ko'plab mintaqalarida yuzaga kelayotgan tahlikali va notinch vaziyat el-yurtimiz tinchligi, uning xavfsizligini ta'minlash tizimini yanada kuchaytirishni taqozo etmoqda. Prezidentimiz rahbarligida bo'lib o'tgan video selektor yig'ilish ham aynan ana shu dolzarb masalalarni atroflicha ko'rib chiqish, bu borada muhim yo'nalishlarni muhokama qilish, sohadagi mavjud kamchilik va nuqsonlarni chuqur tahlil etish asosida dolzarb vazifalarni belgilab olish nuqtai nazardan g'oyat ahamiyatlidir. Eng muhimi xalqimiz o'z hayotidan va davlatdan rozi bo'lib yashashini ta'minlash bugun barchamizning bosh vazifamizdir. O'ylaymanki, asosiy vazifa mamlakatimizda huquq tartibotning va aholi asoyishtaligining ta'minlash bo'lgan. Ichki ishlar organlaridan xalqimiz bugungi kunda rozimi? Ular faoliyatini zamon talablariga mos keladimi yo yo'qmi? Bu savolga javob berish vaqti keldi, dedi prezidentimiz. Davlatimiz rahbari yig'ilishdagi nutqida asosiy e'tiborini sohada aholi murojaatlarini yuzaki ko'rib chiqish holatlari keng tarqalganligi, ayniqsa hududlar bo'yicha jinoyat ko'rsatkichlarini kamaytirish va jinoyatlarni yashirish maqsadida arizalarni asossiz ravishda qabul qilmaslik holatlariga alohida to'xtalib o'tdi. Shuningdek, prezidentimiz joylardagi tezkor qidiruv ishlarini amalga oshirishda xodimlarda tajriba va malaka yetishmasligi, tergov va tezkor tuzilmalar o'rtasidagi o'zaro hamkorlik past darajada ekani, huquqbuzarlikni profilaktika qilish ishlari talab darajasida olib borilmayotgani, profilaktika inspektorlari faoliyatida haddan tashqari ko'p ish yuklash, soxtalashtirish, mahallalar bilan yetarli darajada hamkorlik olib borilmayotganini ta'kidladi. Davlatimiz rahbari voyaga yetmaganlar bilan ishlash sohasida olib borilayotgan ishlar tizimli ravishda yo'lga qo'yilmagani, bu yo'nalish boshqa sohalarda o'z ishini eplay olmagan, intizomiy jazolangan xodimlar ishlaydigan manzilga aylanib qolganini qayd etdi. Bu xodimlarning ta'lim muassasalaridagi davomat bilan mutlaqo shug'ullanmasligi, ushbu masalada ular ota-onalar bilan tushuntirish ishlarini olib bormayotganliklari jiddiy tanqid qilindi. Bu borada mutasaddi rahbarlarga 15 kun ichida voyaga yetmaganlar bilan ishlash tizimini takomillashtirish bo'yicha prezident qarori loyihasini kiritish vazifasi topshirildi. Shu bilan birga tizimda kadrlar bilan ishlash masalasi uzoq vaqt davomida vazirlik rahbariyatining e'tiboridan chetda qolib ketgan. Bu esa ichki ishlar idoralari xodimlarida sharaf tushunchasini yo'qolishiga olib kelgan. Yangi xodimlarni ishga qabul qilishda aksariyat hollarda ta'magirchilikka yo'l qo'yilgan, dedi prezidentimiz. Keyingi paytlarda aholimiz tomonidan qiyinchilik va mashaqqatli mehnat natijasida ishlab topilgan mol-mulkka jinoiy tajovuzlar qilish kabi salbiy holatlar to'liq chek qo'yilmagani fuqarolarimizning haqli e'tiroziga sabab bo'lmoqda. Bugungi kunda inson manfaatlari bilan bog'liq masalalarni kechiktirmasdan hal qilish zarur. Shunday bir vaqtda ichki ishlar organlarida eskicha fikrlash, o'z xizmat vazifasiga xalqqa xizmat qilish emas,
balki shaxsi manfaatlardan kelib chiqqan holda bajarish kabi yaroqsiz ish usuli hali ham ko'p uchrayotgani hech kimga sir emas. Buni men birinchi marta aytayapman. Kimgadir yoqmaydi, kimgadir balamparvoz gap deb tuyuladi. Bu lekin haqiqat. Xudo xolasa hammasini joy-joyiga qo'yamiz. Halol ishlaydi, noinsof ketadi. Eng achinarlisi, o'tgan yilning o'zida respublika bo'yicha 7066 ta jinoyat qidiruv yo'nalishidagi jinoyat aniqlanmagan. Shu bilan birga jinoyat sodir etib, qidiruvda yurgan shaxslarni qidirib topish ham qoniqarsiz darajada. Masalan, qidiruv e'lon qilingan 12447 nafar jinoyatchidan 8756 nafari ushlanmaganligi barchamizni tashvishga solishi kerak deb qayd etdi davlatimiz rahbari. Ularning asosiy qismi Toshkent shahri, Farg'ona, Samarqand, Xorazm, Toshkent, Andijon, Qashqadaryo, Surxondaryo va Namangan viloyatlari hissasiga to'g'ri kelmoqda. Prezidentimiz bu borada quyi tizimlardagi hamkorlikni kuchaytirish yuzasidan huquqni muhofaza qiluvchi idoralarning o'zaro hamkorligini muvofiqlashtiruvchi idoralararo komissiyasini tashkil etish haqida ko'rsatma berdi. Bundan tashqari, jinoyat qidiruv sohasida terrorizm va ekstremizmga qarshi kurashni kuchaytirish, bu borada profilaktika ishlariga birinchi darajali ahamiyat berish zarurligi ta'kidlandi. Davlatimiz rahbari barcha hududlarda ichki ishlar tizimi rahbarining har haftada payshanba kuni mahalliy televideniye orqali maxsus ko'rsatuvda hafta davomida sodir etilgan jinoyatlarning sabablari va ularni oldini olish yuzasidan amalga oshirilayotgan ishlar haqida aholiga tushuntirish va hisobot berishlari yuzasidan topshiriqlar berdi. Hozirgi vaqtda mamlakatimizda 3819 ta militsiya tayanch punktlarida 5867 nafar profilaktika inspektori xizmat olib bormoqda. Tahlillar shundan dalolat beradiki, ularning faoliyati bugungi kun talablariga javob bermaydi. Davlatimiz rahbari ushbu masala yuzasidan batafsil to'xtalib o'tib, quyidagi fikrlarga alohida urg'u berdi. Bugungi kunda profilaktika inspektorlarining asosiy vazifasi sodir etilgan jinoyatlarning hisobga olish, ularning oqibati bilan kurashish emas, balki huquqbuzarliklarning sabab va omillarini chuqur tahlil qilish asosida ularning barvaqt oldini olishga qaratilgan choralar o'z hududida amalga oshirish lozimligini asosiy e'tiborni qaratmoqchiman. Shuningdek, davlatimiz rahbari ichki ishlar idoralarida profilaktika ishlarini nomiga xo'ja ko'rsinlik uchun tashkil etishga o'rganib qolganligini qayd etib, aslida profilaktika inspektori xizmat xonasining eshigi xalq uchun doimo ochiq bo'lishi, chunki u xalq bilan ichki ishlar organlarini bog'lovchi asosiy ko'prik bo'lib xizmat qilishini alohida ta'kidladi. Har haftaning payshanba kunini respublika bo'yicha jinoyatlarni oldini olish bo'yicha profilaktika kuni deb e'lon qilish kerak dedi mamlakatimiz rahbari. Respublikamiz hududida pasport va viza tartib tamoyillariga qat'iy rioya etilmayotgani va bu boradagi ishlar tizimli asosda emas, balki mavsumiy xarakterga ega bo'lib qolgani jiddiy tanqid qilindi. Ayollar va yoshlar tomonidan sodir etilgan jinoyatlar soni ortganligi va bu borada mahalla, xotin-qizlar va keng jamoatchilik bilan hamkorlik to'g'ri tashkil qilinmagani tahlil etilib, litsey va kasb-hunar kollejlari o'quvchilari orasida sodir etilgan jinoyatlar yuzasidan ushbu ta'lim muassasalari rahbarlari va ota-onalar javobgarligini kuchaytirish zarurligiga ahamiyat qaratildi. Albatta, bola ota-onaniki. Lekin u avvalo mamlakatimiz fuqarosi, vatanimiz farzandi emasmi? Shunday ekan, yoshlarimiz taqdiriga befarq bo'lishga bizning mutlaqo haqqimiz yo'q, dedi davlatimiz rahbari. Shu bilan birga, ayrim hollarda xorijga chiqib ketayotgan ba'zi yoshlarimiz turli diniy ekstremistik oqimlar ta'siriga tushib, jinoyat ko'chasiga kirib ketayotgani barchamizni qattiq tashvishga solishi zarur, dedi prezidentimiz. Bu borada ichki ishlar idoralarining keng jamoatchilik, avvalo mahalla raislari va faollari, ma'naviyat ma'rifat markazlari, imom xatiblar, diniy ma'rifat va ma'naviy axloqiy tarbiya masalalari bo'yicha maslahatchilar bilan olib borayotgan hamkorligi talabga javob bermaydi.
Bugungi kunda fuqarolarimizning xavfsizligini ta'minlash, ko'cha va jamoat joylarida huquq buzarliklarini oldini olishda patrul post xizmatining faoliyatini ham tubdan qayta ko'rib chiqish kerak, dedi prezidentimiz. Jumladan Toshkent shahrida yo'l harakati xavfsizligini ta'minlaydigan kompyuterlashtirilgan video nazorat tizimiga katta mablag' sarflanishiga qaramasdan tizim haligacha ishga tushirilmagan. Davlatimiz rahbari bu muammolarni qisqa muddatda hal etish uchun mutasaddilarga aniq topshiriqlar berdi. O'tgan yili 4518 nafar xodim, shundan 966 nafar xodim salbiy sabablarga ko'ra ichki ishlar idoralaridan bo'shatilgan. Ularning aksariyati paraxo'rlik, mansab vakolatini suiiste'mol qilish, mansab vakolatining doirasida chetga chiqish kabi jinoyatlarni sodir etgan. Bunday holatlarga aholi orasida ichki ishlar xodimining obro'si qanday qilib oshirish mumkin? Qonun himoyachilarining o'zi jinoyat sodir etsa, oddiy odam dardini kimga aytishi kerak? O'z ish faoliyatida jiddiy xato va nuqsonlarga yo'l qo'ygani uchun vazirlikning transportdagi ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i G'afforov, Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Bobojonov, Toshkent viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Boboxo'jayev egallab turgan lavozimlariga noloyiq deb topildi. Yig'ilishda prezidentimiz profilaktika inspektorlar va ichki ishlar idoralarining boshqa xodimlari uchun uy-joylar qurib berish yuzasidan dastur ishlab chiqib, uni tasdiqlash yuzasidan tegishli vazirlik va idoralar rahbarlariga, viloyat hokimlariga aniq topshiriq va ko'rsatmalar berdi. Buning uchun viloyat markazlarida har yili 46 ta kvartirali va tuman markazlarida 24 ta kvartirali arzon uylarni qurishni nazarda tutish kerak, dedi davlatimiz rahbari. Prezidentimiz shuningdek mahallalarning profilaktika inspektorlarini hokimlik nomenklaturasiga kiritish zarurligi, tuman, shahar, viloyat hokimlari ular bilan doimiy ravishda hamkorlik olib borishlari yuzasidan ham o'z fikrlarini bayon etdi. Davlatimiz rahbari ichki ishlar idoralari faoliyati samaradorligini oshirish, bu borada belgilangan ustuvor yo'nalish va vazifalarni so'zsiz bajarish bo'yicha tegishli vazirlik va idoralar rahbarlariga qat'iy topshiriq va ko'rsatmalar berdi.